yaxshi tadbirkorni qo'linib naqd pul kuydiradi. Millionga baholashsa men ushlab tursam shu ham millioner bo'laman-da hech bo'lmasa. Umuman hayotingiz davomida qo'lingizga ushlagan eng katta pul miqdori qancha? Yarim yilda 8 ta Tesla mashinasi olgan bo'lar ekanman-da. Qancha zarar bilan yopilganini aytmaysiz. O'ylayman, yo'q. Ma'nisini tushunmaydi, lekin pul tikmoqchi bor. Erkinlik odamlarni aliga voy qilib yormaydi. Kosmosga uchish bo'yicha hech o'ylab ko'rmadingizmi? Kompaniyamda xodimlar bor, oyligi mendan 2 barobar katta. Keyingi yil qanaqa soliq bo'lishini chi yanvarda uyg'onib bilardik. Yaxshi tadbirkor siyosatchi bo'ladimsam juda qiyin deb bilaman. Agar hozir gaplashayotgan mavzuyimizni biz 6 yil oldin gaplashganimizda sen ham bo'lmasding, YouTube kanaling ham bo'lmasding. Prezident bilan ko'rishganingizdan so'ng qanday taassurotlar qoldi sizda? Tadbirkorlik to'g'risida gaplashaylik. Zafar aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zafar aka, sizdan yetarli darajada ko'p intervyu olishadi va turli tadbirlarga, turli uchrashuvlarga taklif qilishadi. O'sha intervyumiz boshida bilmoqchi edim, sizni o'zingiz bunday uchrashuvlarga qanday qaraysiz? Bu qanday munosabatdasiz? Bu sizga ko'proq yoqimlimi yoki vaqti-vaqti bilan qandaydir noqulayliklar ham tug'diradimi? Yo'q, albatta noqulayliklar ham tug'diradi, lekin men haqiqatan juda ko'p tanlayman ham to'g'risi. Masalan, siz bilan meni necha yildan beri reja qilyapmiz, endi kelayotganim. Nimaga? Chunki vaqtim doim bo'lmaydi. Keyin masalan, haligi aytaylik qandaydir loyihalar haqida to'liq tushunchaga ega bo'lmasam, harakat qilaman bormaslikka yoki anaqa. Umuman olganda, lekin masalan, biznes jihatdan aytsak, albatta men kompaniyamizdan yuziman. O'shaning uchun masalan mediada qancha ko'p ko'ringanim, masalan bu kompaniyamizga ham anaqa ham bilasiz baribir haligi foyda. Bu ya'ni qaysidir ma'noda bu sizni pozitsiyangiz, biznesingiz. Aha, chiroyli. Korzinka o'z brendi mana yaqinda 25 yoshga to'ldi, adashmasam. Dekabrda, 30-dekabrda to'ladi. To'ladi, 25 yoshga to'ladi. O'tgan 25 yillik boshqaruvda, ya'ni 25 yil oldingi Zafar Hoshimov bilan hozirgi Zafar Hoshimov o'rtasida farq nimada deb o'ylaysiz? Qandaydir sifatlarga ega bordingizmi yoki umuman qandaydir o'zgarish bo'lmadimi? Yo'q, qanchacha bo'ladi bu? Agar masalan 25 yil hayot ko'rib, unda o'zgarish bo'lmasa, hayot bekor yashalgan bo'lardi, men fikrimcha. Shuning uchun yo'q, juda ham ko'p o'zgarish bo'lgan. Men hatto bir xil payt endi ko'p mana hozir masalan 25 yillik yo boshqa narsalarda odam baribir orqaga qaraydi. O'sha anaqa endi ko'raman, baribir tajriba jihatidan ham hatto odam o'zini tutishida ham juda ham katta o'zgarishlar bo'lgan. Masalan, mana 25 yil deysiz, masalan 5 yilda ham juda ham katta o'zgarishlar bo'ladi, bor. Men ko'p intervyularingizni ko'rganimda, masalan, bir ikki joyda ko'zimga tushdi, ya'ni siz aytgansizki, men nima deydi, hozir qanaqa bo'lsam, doim ham deyarli shunaqa bo'lganman. Ya'ni yoshligimda ham og'ir bosiq, o'qish paytimda ham o'zimni ushlab turgan yoki bo'lsam, pulga munosabatda ham doimiy meni nima deydi, anu qora kunimga atalgan pullar bo'lganman. Hech qachon katta riskka bormaganman degan anaqalarga ko'zim tushganda sizga fikrlaringizga. Shularni hisobga olganda, masalan, o'tgan 25 yillik biznes davomida radikal o'zgarishlar qilishga to'g'ri kelgandir xulosalar yuzasidan. Odamlar sizni hayron qoldirgandir, masalan. Shu narsa sizni donoroq bo'lishingizga sababchi bo'lganmi degan ma'noda so'raganman. Hayot ettimi tajriba, bilim, masalan, qandaydir munosabatlarda, masalan, aytaylik, odamning xarakteri bo'lsa ham, u xarakter ham chiniqish kerak. Shu jihatdan albatta o'zgarishlar bo'lgan, uni masalan hech inkor qilib bo'lmaydi. Haligi o'zgarmaslik boshqa narsa to'g'risida gapirganda, bu sal boshqa narsa. Men aytmoqchi edimki, odam iste'molda ham, o'zini anaqasida ham shu narsada juda ham katta o'zgarish yo'q. Men bir esimda o'shani aytayotgan bo'lsa kerak, men masalan 99 yilda qurilgan uyimda yashayman, bor masalan anaqa, masalan qandaydir, masalan nima deydi, kompaniyamiz masalan haligi juda kichkinadan katta bo'lib ketganidan, masalan bu shaxs sifatida meni nima deydi, hayotga masalan haligi moddiy nomoddiy qadriyatlarga munosabatimni o'zgartirmagan deb o'ylayman. Hozir endi shu haqida so'z ochilib qoldi, mani keyinroq savolim mavjud edi, birovlar berib keta qolaman. Masalan, aytgansiz shu yerda men o'zim 99 yil qurgan uyda haligacha istiqomat qilaman. Menga shunaqa xulosa berdi, bu aynan dabdaba ma'nosida. Masalan, siz
lahzalik dabdaba uchun juda ham katta pulni sarflashingiz mumkinmi? Deylik, yana ham tushunarli qilib beraman. Masalan, biror yaxtani bir haftaga million dollarga ijaraga olib, dengizda 3 kun yoki 1 hafta sayohat qilishingiz mumkinmi? Men o'ylayman, yo'q. Bunaqa anaqa bir biznes ehtiyoj bo'lib, u o'sha masalan, bir hafta o'sha yaxtada 1 million dollarga olib yurganimni hisobiga agar masalan qandaydir biznesim o'shanga yarasha yo undan zo'rroq rivojlanadigan bo'lsa albatta u ya'ni anaqasi bo'lishi mumkin matematikasi lekin men o'ylayman pulda nisbiy o'lchovi bor. Shukr qilib aytishim kerak masalan baribir aytaylik men badavlat insonman-da endi masalan lekin menda doim o'sha narsani o'ylaymanki pulni absolyut qiymati ham bor-da. Masalan, endi o'ylasangiz, masalan, men 3 kun yaxtada 1 million dollarga yurganimni o'rniga, masalan, endi olib qarasangiz-da, 100 ta bola 10 ming dollarlik shifo topishi mumkin edi. Chunki, masalan, qanchadir odam mana shunaqa narsalar qiyanda, masalan, men nima yaxshi ma'nodami zihnaligim tutib qoladi. O'ylaymanki, anaqa o'ylayapsanmi bu qanaqa farq bu nima qilyapsan degan anaqa bo'ladi. Men ochig'i bugungi kunda biznesimga rosa pul kerak-da, endi har doim bo'lganda. Men rivojlanib kelyapmiz-da. Shu paytda masalan pulni chalg'itib bunaqa narsaga ishlatish masalan men uchun nafaqat masalan anaqa bu tarafdan ham o'lchasangiz unchalik ham to'g'ri emas deb to'g'ri emas. Nima deydi? Ratsional emas. O'zi umuman hozir siz qurayotgan biznes sizni to'liq qanoatlantiradimi? Yo'q, men agar biznesim to'liq qanoatlantirsa, uni topshirib ketardim, chunki qanoatlantirmaganingiz uchun ishlaysiz biznes ustida. Masalan, mana bugun har kuni qandaydir muammolar bor, ular ustida ishlaymiz. Biznesga kirayotganda voy palon pulim bo'lsa edi, voy piston pulim bo'lsa edi deydi, masalan. Mana hozir siz oldingizda o'tiraman, masalan, to'g'risi pulim yo'q, pulim bo'lganda yana tikardim, lekin nimaga qilardim? Chunki biznesda hayotdagi, masalan, ana tugal mukammallik yo'q-da. Bo'ldi, yetadi, shuncha ham deydi, lekin siz masalan muhabbatdan bir narsani qurayotgan bo'lsangiz, baribir ustida ishlaydigan narsani topasiz-da. Hozir mana siz aytayapsiz, agarda men biznesimni o'zim 100% to'laqonli qanoatlantiradigan darajaga chiqqan bo'lganda, men buni topshirgan bo'lardim degan fikr beryapsiz. Bir intervyuda o'qigandim, adashmasam 93-yildagi bir biznes sherigingiz Brightonligimida qayer chet elligida, adashmasam hozir ismlarini eslolmayman, intervyuda ko'rgan. Bir misol keltirgandiz, shu yerda bir shunday vaqt bo'ldiki, hamma narsalarni sotib, qimmatbaho yaxtalar, samolyotlar olishni boshladi. Keyin birga u bilan ko'rishdim, aylandim. Mana pensiyaga chiqdi, odam mazza qilyapti, hamma narsani topshirdi va dam olyapti degan xulosalar berdi. Ular unga qarab turganimda degansiz. Keyin oradan bir muddat o'tgandan keyin eshitsam, yana hamma yaxtalar, qimmatbaho narsalarni sotib, yana gipermarketlar sotib olishni boshlabdi. Siz o'ylamaysizmi? Hech qachon bu narsadan chiqib keta olmaysiz. Men shu narsani anaqa ochig'ini o'sha hikoyaning davomi bor. Shu haqiqatdan men ham biznesda boshlashimda juda ham katta hissa qo'shgan sherigim edi. O'sha 94-yilda biz mana Built-in Trading Asia degan distributor kompaniyamiz bor, hozir ham bor. O'zbekistonda menimcha eng katta distributor kompaniyasi. Bozorimizda masalan Nestle, Colgate kabi katta brendlarni ish qilib bozorga taklif qiladi. Shu kompaniyani boshlayotganda o'sha odam masalan men endi o'sha yerda universitetda hali master's qilib qaytib kelganman. Masalan pulim bo'lmagan, u odam masalan hali pul tikib men aytgan mahsulotni yuborib turgan. Shunaqa qilib bu kompaniyani boshlaganmiz. Keyin 96-yilda konvertatsiya oxirida kuzda konvertatsiya yopildi. Keyin biz ana kompaniya sifatida qanaqaroq kichkina kvota qo'yib berildi o'sha oylik konvertatsiya qilishga. U odam endi anaqa o'sha payt o'zi o'sha pensiyasiga chiqish yo'l taraddudi dedi. Aytdiki, bo'ldi, bu bunaqa kichkina biznes meni qiziqtirmaydi. Chiqib keta qolaman, sotib olganman deb, keyin men undan o'sha uni anaqasini ulushini sotib olganman. Keyin u o'sha hamma narsasini sotib, anaqa aytgandek, anaqa Istanbulda yaxta oldi, o'zi Londonlik odam. Istanbulda anaqasi edi, yaxtasini propiskasi endi chunki haligi O'rta Yer dengizida yurmoqchi edi. O'sha aytgandek, haligi uni 20 ta mamlakatda har xil korxonalari bo'lganda, katta bir anaqa holdingi
sohibi bo'lgan. Shunaqa qilib endi bitta biznesini farzandi boshqarardi, qolgan bizneslarini boshqarishga ham hech kimni topolmagani uchun sotib olgandi-da. Вот, keyin haligi aytganik gipermarketlar sotib olib qaytib keldi. O'sha yerda Nokta degan Istanbulning o'zida o'sha yurganda yo'q, qanaqaram bilmayman qanaqa taklif qilishgan, ish qilib sotib olgan. Nokta degan o'sha bir 10 tadan ortiq bu gaplar 98-99 yildagi gaplar. Keyin baxtga qarshi bir dardga chalindi u. Aniq shu Alzheimer kasalligiga chalinib, menimcha 2003 yilida menimcha shunda vafot etganlar. Alloh rahmat qilsin, yaxshi inson edi u odam. Shu shunda men o'zimga bir narsa aytgandim-da. Mana ishlab keldi, keyin dam olaman dedi, dam ololmadi. O'zidan so'raganimda o'shanda aytdiki, Zafar men hech nima qila olmadim, men o'tirsam o'lib qolardim. 13 yasharimdan ishlagan ekanman. Men shuncha anaqa yoshlar o'sha payt bir 64 mi shunaqa edi, 65 edi. Keyin men shundan hayron bo'lganman-da, keyin o'zimga aytdimki, yo'q, men ishdan ketsam qandaydir nimadir ham shug'ullanishim kerak. Shuning uchun o'zimga shuna xulosa qildimki, bir ishdan ketsam, masalan, qachon bo'lsa ham endi bo'ladi-yu, bir qandaydir o'zimga hobbi tarbiyalayman dedim-da. Hali shaxsiy o'zim masalan qiziqib qiladigan. Вот, shundan keyin anaqa nimaga qiziqardim? Hali yoshligimda uchuvchi bo'lishga qiziqardim dedim. Anaqa men bas sportivniy samolyotlarda uchish qatnashib, Angliyada uni litsenziyasini oldim. Masalan, samolyot haydash litsenziyam bor. Keyin anaqa golf o'ynashga qiziqdim. Golf ham mana o'ynab ko'p anaqa qilib, keyin anaqa haligi nima deydim, suv tagida anaqa qilish, paddi anaqa instruktor uruviniga yetganman. Xullas, o'zimga rasa anaqa qidirdim, hobbi. Bor-u, haqiqatdan. Keyin masalan anaqa hali yaxta dediz, masalan anaqa parus yaxtasini haydaydigan skipper sertifikati ham bor-da endi. Hammasiga o'qish endi zo'r-da baribir. Borasiz chet elda, mana shu otpiskga bekor yurishingiz mumkin, plajda yotishingiz mumkin, lekin borib bir joyda o'sha kurslarda o'qib anaqa qilishingiz mumkin. Men endi doim mashhur bo'larmikin keyingi muhabbat deb qidirdim-da. Lekin qarasam hammasi juda qiziqarli. Etgan anaqalarim, mashg'ulotlarim, masalan mana anaqa tog'larga chiqishni yaxshi ko'raman, masalan mana tosh O'zbekistonda deyarli hali chiqmagan cho'qqim qolmadi-da, endi yurib chiqaman anaqa, lekin hali bunda anaqalarda skalalazing emas, masalan oyomdan anaqa nima deydi, yo'limdan ham yurib chiqadigan joylar bo'lsa o'sha masalan anaqaga chiqqanman, Elbrusga chiqqanman, boshqa mana niyatim bor qachondir Everestga chiqaman deb anaqa qilaman, mana keyingi yil xudo xohlasa Kilimanjaroga yozildim. Endi odam o'zini nimamdandir ham endi ishdan tashqari narsa bo'lishi kerak hayotda degan anaqani. Lekin o'ylasam baribir masalan aytganingizdek ishni to'xtatsa-chi, odam umidan bumdan o'zini nima deydi, qandaydir ermemdan o'zini ovutishmas ekan-da. Men o'ylasam unga yetishmagan narsa bu nimanidir ham o'zini o'tishmas, masalan unda u masalan butun masalan o'sha chastni samolyoti bor edi, butun dunyo aylanib yurishi mumkin edi, yoki o'sha yaxtasi 8 ta ekipaji bor edi, endi masalan Atlantikadan o'tadigan yaxta edi, masalan o'zini juda ham haligi anaqa qila olardi, lekin o'sha odam o'ylashim bo'yicha mazmun ma'no topolmagan-da shu narsada. Endi o'sha narsani men ko'p mana aytaman, har xil tajriba, har xil o'shanaqa hobbi orttirish orqali bir narsaga keldimki, o'sha aytaylik pensiyaga chiqqanda ham odam bir mazmunli narsa bilan shug'ullanishi kerak deb. Endi masalan hali institutga kirganimda ham boshqada ham orzu qilgan narsam bo'lgan bu ta'lim berish. Shuning uchun masalan sizni savolingizga aytaman, men to'g'risi biznesdan ketaman, lekin biznesda ketgandan keyin masalan men o'ylaymanki qandaydir bir oliy ta'lim muassasasida domlalik qilaman davoman. Mana balki shu narsa ham mani Tim universitet, mana birinchi tadbirkorlik universitetida ta'sischilar soniga chaqirgan narsa bo'lsa ajab emas. Nima uchun bu savolni berdim? Masalan, biz men uzoq yillar davomida, 8 yil davomida kompyuter grafikasi bilan shug'ullanganman, grafik dizayn bilan shug'ullanganmiz.
bir nechta joyda ishlaganimdan so'ng biz o'zimiz studiya qildik. Hozir 10 dan ortiq bola bor o'zimizda va bundan tashqari hozir parallel studiyani qilish davomida o'xshayapti-ku, yaxshi ketyapti deb ertaga kech ishlab shuning ustida endi maktab ham ochdik-da qo'shimcha. U yerda hozir yaqin bugundan maktabimiz ochiladi. Hozir 4 ta guruhga to'lgan u yerga. I shunaqa xulosa ekanmanki, borgan sari siz mana Korzinkadagi boshqaruvingizni yaxshi ko'rasiz. Qachonki siz yaxshi ko'rgan ishingiz bilan shug'ullanganingizda bir orqaga yo'l yo'qmi deb o'ylay boshlayapman-da. Ya'ni masalan men dizayn bilan 10 yildan beri shug'ullanyapman, i borgan sari ichiga chuqurroq kirib boryapman-da. Lekin bu narsa hech qachon tugamaydiganga o'xshaydi-da. Lekin masalan hozir Korzinkada meni boshida masalan o'zim mana o'sha yerdan yaqin ish qilib mana shu mahalla dedi birinchi o'sha Darxondagi hozir Smart bo'lgan o'sha birinchi do'konimiz edi. 96-yilda korxona barpo qilgan bo'lsak, 97-yilning martida birinchi bo'lib o'sha yerda ochganmiz. O'sha yerda haligi shu magazin mudiri sifatida o'zim ochib, o'zim yopib, haligi hisobini qilib, boshqa qilib ishlardim-da endi. Polkaga o'zim taxlardim, qo'limdagi odamlarga o'rgatardim boshqa. Lekin masalan hozir olib qarasangiz, mana Korzinkadagi o'rnim va rolim hozir ham muallimlikda. Masalan, hozir masalan men kelib, Zavarganich ma'mun nima qilamiz desa-chi, javob bermayapman. Aytaman, taklifini olib kel, ko'ramiz. Keyin taklifini olib keladi. Mana nima qilishimiz kerak. Yaxshi, demak, bu manba, bu bunga pul kerak ekan, bunga odam kerak ekan. Masalan, finansdan HR'dan kelishib keldinglar bu gapni yo o'zing o'ylab topasanmi? Yo o'zim anaqa borib kelishib keldim, ularning fikrini eshit. Bo'ladi, mana shunaqa qilib, haligi qadamma-qadam o'shanqa bir haligi xodimlarimni qarorlarini rivojlantiraman. Ana endi o'zi hammaligi kelib mukammal bo'lsa, agar masalan bir qandaydir kamchiliklarni qilsam, men buni o'yladinglarmi, buni o'yladinglarmi deb so'rayman. Yo, hammasi mana bunga bundoq qilamiz, bundoq qilamiz. Aniq ham qolmasa bo'ldi deb qarorni tasdiqlab beraman. Lekin qarorni men bermayman. Qarorni hali ham aytaman, harakat qilaman kamroq berishga. Zafar aka, siz bu yil davlat mukofotiga sazovor bo'ldingiz, do'stlik medaliga adashmasam, ordeniga, uzr. Siz do'stlik ordeniga sazovor bo'ldingiz, tabriklayman bu bilan. Prezident bilan ko'rishganingizdan so'ng qanday taassurotlar qoldi sizda? Bir nechta taassurot, qandaydir bir necha marta ko'rishdim. O'zi ochig'i mana o'sha bevosita o'sha orden berish marosimida keyin ikkinchi biznes forumda haligi 20-avgustda bo'lgan men zalda emas edim, Toshkent studiyasidan qatnashdim, saylov oldi anaqasida uchrashuvda Toshkent anaqa saylovchilari bilan va inauguratsiyada ham anaqa qatnashdim. Birinchidan men juda ham mehnatkash odam deb bildim i nima deydim, sabrli odam deb bildim. Men ochig'i masalan o'sha birinchi marta o'sha orden berilayotganda ham endi ancha odam edi, ularga hammasiga anaqa bir 6-7 soat oyoqda turib hammani anaqa qilib, ya'ni o'tirmasdan anaqa qildilar, taqdirladilar. Endi to'g'risi odam o'tirib charchab ketdi, qanaqa turgandi kimlar deb o'zi to'g'risi biroz hayron bo'ldim. Taqdirlayotganlarida qandaydir bir juda ham odamiylik bor, samimiylik. Masalan, u ham men uchun bir qanaqaroq yengillik va qanaqaroq bir yaxshi yengillik bo'ldi. Deylik, juda ham bir norasmiy tarzda ko'rishgan bo'lganingizda, deylik, mana stol atrofida ikkalangiz o'tiribsizlar, masalan, choy ichib, deylik, Zafarjon, gapiring, nima gap deyilgan bo'lganida, nima deb o'ylaysiz, nima haqida so'ragan bo'lardingiz, nima haqida suhbatlashgan bo'lardingiz? Ochig'i men o'ylamayman, agar o'shaqa bo'lsa temani men belgilardim deb. To'g'risi shuncha narsa. Men o'ylamayman, endi ochig'i tadbirkorlik to'g'risida gaplashaveraylik, men o'ylamayman. Yetarlicha. Xo'p, tushunarli. No, gaplarim bor. Gaplaringiz bor. Aynan shu narsa haqida aniq qilmoqchi edim. Endi bizga tadbirkorlik to'g'risida gaplashamiz. Aha, tushunarli. Internetda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki 2020-yilda Korzinka o'zi uchun 40 million dollar pul ajratdi degan o'sha yangilikni o'qigandim o'sha vaqtda. Bu ya'ni keyinchalik butun respublika bo'ylab 140 adashmasamda 140 ta filiallarni ochishlar uchun ajratilgan pul. Nimagadir men o'ylardim 40 million dollar sizda bor deb. Ya'ni aytmoqchimanki, siz
bank yordamisiz ham u narsani ochishingiz mumkin edi-ku. Nima uchun ular bilan hamkorlik sizga yoki siz boshchiligingizdagi tashkilotga kerak? Yo'q, birinchidan anaqa 40 million dollar menda yo'q va hech qachon bo'lmagan. Bu juda katta pul. Ochig'i mana xalqda ham ko'p tasavvurlar pul to'g'risida sal anaqaroq-da, noaniqroq. Men katta bir haligi trening berayotgan bir haligi nima deydi, biznesga o'rgatayotgan odamlarni eshitaman. Mana Elon Musk dedi 200 milliard puli bor ekan dedi. Masalan-da endi endi masalan men uchun bu kulgili. Elon Musk 200 milliard emas, masalan men bilmayman, qo'lida 100 million dollar ushaganmi yo 1-10 million ushagandir, lekin masalan 1 milliard aniq masalan qo'lida ushab turadigan anaqa emas. Yoki masalan Alisher Usmanov 15 milliard bor ekan yo Bill Gates 100 milliard bor ekan deb, endi bunaqa gap ko'p-ku. 100 milliard deganda u uni masalan haliga bir seyf bor, seyfini ichida 100 milliard turibdi degan gap emas-da. Va hatto u hisob raqami borki, hisob raqamida o'sha pul turibdi degan gap emas. Masalan yaxshi tadbirkorlarni, xoh u Elon Musk bo'lsin, xoh Jeff Bezos bo'lsin, hozir ham masalan puli yetishmaydi-da. Masalan yaxshi tadbirkorni qo'linib naqd pul kuydiradi. U tez anaqa qilish kerak. Menda unaqa pul bo'lmagan. Masalan biz korxona qurib kelyapmiz. Masalan aytaylik, sal pulimiz yetsa biz yangi joy olamiz, yangi anaqa qilamiz va hokazo. Karzinkani mana shuncha puli bor desiz, Karzinkani ham puli yo'q. Masalan, biz bugungi savdoni pulini masalan, hali ertaga mahsulot yetkazib berganlarga tarqatamiz, foydamizdan oylik to'laymiz, foydamizni yana qolsa hali rivojlantirishga ishlatamiz va hokazo. Endi o'shan qilib rivojlantirimiz ichimizga agar o'zimizdan topgan pulni qilayotgan bo'lsak, albatta u sekinroq. Endi biz o'sha siz aytganingizdek tez rivojlanish anaqasini strategiyasini oldik. Shunda, demak, tez-tez ochish uchun pul kerak. U pul ham masalan mana sizlarga 40 million emas, u masalan uni olib masalan hali qopga solib uyimga olib kelib oladigan pul emas. U pul faqat va faqat yangi do'konlarni qurishga ketilayotgan pul. Va bu pul hali ham hammasini olmaganmiz, nima deydi, o'sha qadamma-qadam yani o'zlashtirib kelyapmiz qurilishga va rivojlanishga. Shu ma'noda bu boshqa narsa. Masalan, o'zingizda bor edi pul yo'q edi, to'g'risi. Korxonamizning bahosi bo'lishi mumkin. Mana Elon Muskga masalan, Tesla'ning bahosi bo'lishi mumkin. Kechagina 6 milliard Elon Muskdan masalan aytaylik, haligi Birlashgan Millatlar Tashkiloti ochilimdan kurashishga kishi sifatida dedi, faqat plan beringlar dedi. Yo'q, plan beringlar dedi, lekin qanaqa qilib beraman dedi. Yo'q, uni sizga ko'zim tushmadi. U aytdiki, Tesla'ning aksiyasini sotib beraman dedi. Ya'ni puli yo'q. Endi mayli shu ocharchiligi bo'ladigan bo'lsa, o'zimga tegishli aksiyalarni bozorda sotib beraman dedi. Shu gapini o'zida Tesla'ning aksiyasi 15% ga tushib ketdi. Hali bermagan, hali aniq qilmagan. Demak, endi 15% ga tushdi degani bilasizmi nima degani? Bu degani masalan 200 milliardli demak Elon Musk masalan 30 milliard puli kamayib qoldi o'sha kunda degani. Demak 170 bo'lib qoldi. Tushunasiz? Demak yastig'ing tagida turgan pul, cho'ntagingda turgan pul emas, de. Bu narsa abstrakt narsa. Bu korxonasini narxi 2000-yil yillardan boshlarida hozir o'qiyman, qiziq bir anaqa hodisa, hali BlackBerry Research in Motion degan kompaniya masalan, mana endi juda ham hali top necha milliard dollarlik korxona bo'lgan yoki Nokia masalan, o'sha paytda top korxonalardan bilmayman, o'nlab milliard turardi. Bittada masalan anaqa u, chunki u pullar bir yoqda qop bo'lib yotmagan, u korxonani baholangan narxi. Masalan, baholangan narxi mashina masalan kimdir millionga baholashsa, men ushlab tursam shu ham millioner bo'laman-da, chunki demak anaqa, ya'ni bu abstrakt tushuncha. Sizda Tesla aksiyalari bor? Yo'q. Bir postingizga ko'zim tushgandi. O'shanda alam qildi de o'shanga. Yo'q. Albatta anaqa hazilu, anaqa yo'q, o'shanda men hayron bo'lganman, chunki o'sha Tesla mashinasini olgan paytimda, agar Tesla'ning aksiyasini olganimda yarim yilda 8 ta Tesla mashinasi olgan bo'lar ekanman-da. Endi bo'ladi-yu, ajoyib bu
narsa. Boshqa masalan bizneslaringiz bo'yicha muvaffaqiyatga erishmagan bizneslar haqida o'qib chiqdim. Aynan odatim biror bir intervyu tayyorgarlik ko'rayotganda harakat qilaman iloji boricha ko'proq va yaxshiroq, chuqurroq tayyorgarlik ko'rishga. Endi yetarli darajada sezilyapti lekin. Yetarli darajada gapiribsiz. Mana masalan meni nazarimda boshqa muvaffaqiyatga uchramagan bizneslaringizdan xabarim yo'q, lekin meni nazarimda eng kattalardan bitasi bu o'sha City Taxi bo'lib tuyuldi. U yerda ya'ni kim xabar bo'lmasa Zafar aka aytganlar, City Taxi 6 yil davomida mana yurib ketadi, ana yurib ketadi deb ushlab turilgan, boshqarilgan, lekin oxir-oqibat yurmagan va bu yopilgan o'z vaqtida. Undan so'ng o'sha hozirgi tadbirkor Akmal Payziyev bilan birgalikda My Taxi ochilgan. Mana tushunishim bo'yicha City Taxi'da Akmal Payziyev ishlagan, keyin My Taxi yaratilgan. Hozir siz My Taxi'ni moliyalashtirgansiz, investitsiya kiritgansiz, shundaymi? Ha. Давайте mana boshidan aniq qilaylik. Juda yaxshi g'oya ham borliq oldida chidolmaydi. City Taxi'ni qotganda juda ham bir haligi yuqori darajali Dubayda yoki anaqalarda ko'rgan taksi servisini qilamiz dedik. Lekin mana qarang, inobatga olmaslik bizda masalan haligi aytaylik xususiy kirakashlikka nisbatan hech qanaqa sistema ana qila olmadi deb turib bera olmas ekan. Ya'ni o'sha kirakashlik madaniyati, chunki bizda taksida yurish narxi hali ham juda ham pastda endi. Qanaqasiga bunaqa bo'lyapti deb hayron bo'lardim-da. Chunki masalan olib o'sha taksi qilib, mashinani narxini qilib, masalan 5 yil 10 yil ishlab, bunda olib qarsangiz o'sha mashinani o'z amortizatsiyasini yeb bo'lgan bo'ladi-da endi ko'pida taksilar. Biz masalan uni to'g'ri qilamiz desa, o'sha aytaman raqobat bardosh bo'la olmadik. Lekin o'sha taksi kompaniyamizga City Taxi'da uni Akmal bilan birga ochgandik sherikchilikda, ya'ni men ishchim emas, u haqiqatan u boshqaruvchi bo'lgan, men moliyalashtirganman. U sizni oldingizga kelganmi, o'sha payt tanigansiz yoki undan oldin ham tanirmiz sizni? Yo'q, undan oldin masalan biz 2004mi 2005-yida o'shanda Akmal do'stlarimdan ular Yarmarka uz degan esizda bo'lsa ochishganda onlayn magazin. Magazin, onlayn magazin. Onlayn magazin o'shani ochayotgan bo'lishgan, Newmax bo'lishgan. Shunda qandaydir menimcha umumiy tanishlarimiz bo'lgan, o'shalar orqali kelgan. Menda bir ishlaydigan xodimimizdan qarindoshi bo'lgan. Shunaqa bir bolalar bor, yaxshi-yaxshi ideyalar bor, sizdan gaplashib ko'rasizmi u bu deyishganda xo'p deb uchrashib ana qilganmiz, yoqishgan haqiqatdan. Gapirayotgan gapini endi ko'p takliflar keladi biznesni, odam haqiqatdan o'zini o'sha aytayotgan g'oyasini yaxshi ko'radimi, yaxshi biladimi deydigan baholaganda menga masalan juda ham u narsa yoqqan. Otabek, Dilmurod, yana bor 4 ta bola shular kelib bir har xil g'oyalarni gaplashganmiz. Raqamli karta qilish O'zbekistonda navigatsiya, trekkinglarni qo'yish bo'yicha g'oyalarni etishgan o'sha Newmax Technologies kompaniyasini shunaqa qilib yaratgan. Tikit qilib kiradigan kartalar qilishardi o'sha vaqtlar. Ko'p qiziq texnologiyalar, yaxshi ideyalar ham kelgan. Akmal o'zi menimcha Avstriyada o'sha geoinformatsionniy tizimlar bilan, axborot tizimlar bilan bog'liq ta'lim olgan, o'zim magistraturasini shu sohada bitirgan bo'lgan. Keyin menga o'zi umuman qiyanda raqamli karta yo'qmi O'zbekistonni deganman-da o'shanda. Yo'q degan. O'shanda haqiqatdan yo'q bo'lgan. Biz birinchi o'shanda xususiy korxona sifatida u payt juda haligi kartografiya juda ham haligi maxfiy boshqa juda ko'p anaqalar bor edi. Masalan, hali Google kartalar hali endi chiqyotgandi, lekin ruxsat olish juda qiyin edi. Men esimda emas, bir yilchami ish qilib anaqada hujjatlar tashib, bosh qilib, axir o'sha litsenziya olganmiz. Birinchi xususiy korxona o'sha kartografiyada xizmat ko'rsatadigan deb. Biz birga IT bitta katta ko'rgazma bo'ldi Hyderabadda, Hindistonda Akmaldan boruvdik. Keyin o'sha yerda chiqib yursak, u yoqda Hindistonda hammasi tuk-tuklarda yurdik-da endi qatdandir ham hali mehmonxonadan chiqib bir kinoteatrga boramiz dedik, tuk-tuklarda yurdik, boshqa qildik. O'sha yerda gaplashib boshlaydi-da O'zbekistonda bir anaqa bir hali nima deydi, yaxshi rivojlangan bir qan tizimli bir taksi xizmati yo'q deb-da bir-birimiz hamdan o'sha safarimizda. Keyin kelib shu sekin-sekin anaqa qilib gaplashib, xullas o'sha City Taxi ochilishiga olib kelindi. O'yladikki, endi baribir korxonalar olishi kerak, boshqa baribir tizimli taksi xizmati
O'zbekistonga kerak, loqal o'sha 100 ta 150 ta mashina olsak deb, o'sha 100 ta mashina olib, Lacetti olib, hammasini ana qilib ishga tushirdik. Keyin o'sha ishga tushirganimizda aytdikki, mana kartalarimiz bor, anaqalar bor, shuni trekkerlar bor, mashina qayerda yurishi va hokazo. Davay shu anaqalarimiz uchun ilova qilamiz. Bizani City Taxi'ni chaqiradigan ilova deb. Keyin Akmal buni ustida ishladi. Natijada My Taxi chiqdi. Keyin qarasa ilova shunaqa yaxshiki, masalan, nafaqat bizani taksilar hammaga qila qolaylik dedi. Keyin hammaga qilgandan keyin yana anu raqobat masalasi ko'tarilganda, hatto men aytaman, City Taxi My Taxi bilan ishlamagan yagona kompaniya edi. Chunki biz My Taxi'ni haligi algoritmidan narxlarimizni ham sig'olmayotdik. Shuning uchun keyin biz o'zi City Taxi oxirgacha keyin haligi ko'proq yuridik shaxslarga, keyin masalan haligi katta kompaniya, korporatsiyalarga masalan haligi o'sha payt esida bo'lsa naqdsiz bo'lganda, o'sha naqdsiz to'lov qilinadigan haligi yagona kompaniya sifatida ish ko'rsatib yurdi va oxir-oqibat baribir o'sha foyda qilmasdan yopilishga olib kelindi. Qancha zarar bilan yopilganini aytmaysiz? Yo'q, men. Xo'p, mayli, bu haqida kichkina savolim bor, keyin aytaman. Kiboyaga madaniyat, aholi madaniyati bo'yicha bir narsa savol bermoqchi edim. Keyinchalik My Taxi ochilishi va Yandex Taxi'ning kirib kelishi ushbu taksilarga bo'lgan qarash madaniyatini o'zgartira oldi lekin. Shu 15 yil ichida, masalan, aytaylik 2006-2007 yili bo'lsa kerak, 15 yilcha bo'pti. Demak, 15 yil ichida albatta masalan bunda olib qarasiz, taksi madaniyati anaqa. Oldin masalan nima ko'chada yursangiz, hamma qo'l ko'tarib turardi. Hozir ketayotganda kimdir qo'l ko'tarsa, voy tinchlikmikin, nima bo'pti unda deysiz-da endi. Masalan, telefoningiz yo'qmi degingiz keladi, bo'ladi qo'l ko'tarib turgan odamga. Alter Ego'ga bergan intervyuingizda shunday vaqt keldiki, men o'zim yaxshi mutaxassis bo'lmasam va yaxshi tushunmaydigan bizneslarimga investitsiya kiritishni to'xtatdim. Degan bir fikrni bergansiz-da, nima sababdan shu xulosaga keldingiz? Menda shunaqa xulosa berdiki, bu fikringiz bir nechta bizneslarga yaxshi sizningcha yaxshi ideya deb hisoblagan bizneslarga pul tikkansiz, lekin ular o'zini oqlamagan va oxir-oqibatda yo'q, agar men aniq zo'r tushunsam, kelyapgan anaqani faqat shunga tikaman, bo'lmasam tikmayman degan. Yo'q, albatta, masalan, odam haligi bilgan ishini qilish kerak deydi-yu. Tushunmasangiz qaysidan biznesga pul tiksangiz. Endi bitta narsa, tadbirkorlik riskni ham juda bog'liq narsa. Masalan, qaysidan ishga biz pul tikdingiz degan, u albatta muvaffaqiyatli bo'ldi, albatta sizga foyda keltirdi emas. Foyda qatorida u zarar ham keltirishi mumkin. Endi o'sha zarar keltirganda, agar siz tushunmasangizchi, gumon, anaqa boshqa g'irlag'ashlar bo'ladi-da qalbingizda-da. O'zingiz tushunmaysiz-ku. To'g'ri, to'g'ri. Shunaqamikan? Aldavottimikan, u bu deganda, o'sha biznesni yaxshi tushunsangiz, tabiatini yaxshi tushunsangiz, uni farq qila olasiz. Shuning uchun odam masalan haligi bilmagan narsasiga nafaqat o'zimga, boshqalarga ham anaq qilmayman. Agar bir narsaga pul tikayotgan bo'lsanglar, faqat voy, men zo'r ekan, mana hozir qancha odam hali Bitcoin nima deb so'rasangiz, ma'nosini tushunmaydi. Lekin pul tikmoqchi bor-ku. Ana nima deydi, Bitcoinga tikinglar, tikmanglar demayman, men umuman aytayotganim odam haligi o'zi tikayotgan yo pul tikayotgan narsasini tabiatini anglash kerak. Bitcoin haqida aynan o'sha intervyuda siz aytgansizki, qachonki bir yil davomida Bitcoin 1000 dollardan 20 000 dollarga ko'tarilganda odamlarni ushbu Bitcoinga investitsiya kiritishga harakat qilishlari menga kulgili tuyuladi. Odamlar o'ylashadi, o'zlari tushunmagan narsani doimiy shunday davom etadi deb hisoblashadi degan fikrni bergansiz 2019 yilda. Hozir 2021 yil Bitcoin 60 000 dollar. Lekin siz orada 2 yilni tashlab ketyapsiz. Men o'sha fikr aytganimdan keyin 2 yil Bitcoin 5 mingga ham tushib, boshqa qilib ancha o'sha odamlar kasod qildi. Endi masalan, Bitcoindan boshqa anaqa kriptovalyutalar bor. Qo'yinlar bor, ha, boshqa. Qanchasi umuman yo'q bo'lib ketdi. To'g'ri. Zo'r ko'tarilyapti deb. Qanchasini tegida qaloplik bo'ldi. Qanchasini masalan, o'sha Bitcoinni olib, masalan, qanaqadir ham ana depozitariyalarga qo'yib o'tdi, o'sha depozitariyalar o'zi yo'q bo'lib ketdi yoki uni hakerlar buzib olib ketib qoldi. Ya'ni men aytamanki, bu juda ham qiziq topik, bu to'g'risida ham juda ko'p gaplashish mumkin. Men aytmoqchimanki, odamlar juda yaxshi tushunish kerak tabiatni. Weatherboss mida anaqa aka-ukalar Mark Zuckerbergga, Facebookga ishlab chiqarishga
undagan, undagan taklif qilib kelgan. O'sha yo'q, uni yollashgan. O'sha esingizda bo'lsa, Hasan Husan emas, haligi bratcha, o'sha bliznitsi to'g'risi uncha eslamayman aniq otini. Вот, shu akukeli haligi Bitcoinga hammadan birinchi bo'lib kirgan va Bitcoin orqali milliarder bo'lishdi-da. Shunaqa. Ular pul tikkan, lekin nimaligini bilgan, ichungan. Ya'ni oldin tushunib keyin tikkanda Bitcoinga o'sha Bitcoin haligi tiyinlar, sentlar yoki qanaqa kichkina dollarlar turgan paytda ular katta pul tikishyapti. Keyin qarang, o'sha ani kodlar bor-ku, shularni o'zligisi printerlarda hammasini pechatlab olishyapti. O'shanda sotib olishganda, keyin printerlarni ham, kompyuterlar qaysi birida pechatlashgan bo'lsa, hammasini ani bog'g'alamdan buzib tashlashyapti. Pechatlab olgan o'sha anaqalarini, passwordlarini o'nlab banklarni safe deposit boxlarida bekitishyapti-da. Keyin o'sha mana ular ko'tarilganda ular o'shalardan ham kelib, masalan, katta anaqa, ungacha masalan, Moneybase degan birjada bilasiz 80 mingta Bitcoin prosta hacker olib ketib qo'ygan. Olib ketib qo'ygan. Buzib bor u kodini. To есть, men aytmoqchiman, bu endi mana nima deydi, mana katta haligi Bitcoinga mos skandallar o'qiganlarim bo'ldi. Bankda juda ham katta ish ishlaydigan bir iqtisodchi tanish bilan gaplashganimda u aytgandi. Yaxshi iqtisodchilar doim riskdan qochishadi degandi-da. Ya'ni Bitcoin bu risk bo'lgani uchun ham biz Bitcoin sota olmaymiz iqtisodchilar degandi-da. Siz bunga qanaqa qaraysiz? Masalan, mana boyagi Tesla masalasida ham, Bitcoin masalasida ham balki siz juda ham ehtiyotkor va yaxshi iqtisodchi, yaxshi biznesmen bo'lganingiz uchun ham siz iloji boricha risklarni o'zidan uzoqlashtirish uchun ham olmagan bo'lishingiz mumkin. Yo'q, yo'q, yo'q. Men bitta gap aytaman, boshqacha. Risklarni ham haligi nima deydi, siz nazorat qila oladigan va nazorat qila olmaydiganlar bor. Tesla bo'ladimi, Bitcoin bo'ladimi, u siz nazorat qilmagan. Men masalan, Tesla bo'yicha to'g'risi juda ham haligi Elon Musk haligi juda ekstravagant insonda shaxs. Ishonmagan bo'lardim, chunki ertalab turib bitta Twitter yozsa, aksiyasi ketadi. Esingizda bo'lsa, bir 2017-yilmidan 17-yil menimcha Tesla'ni aksiyalari haddan tashqari qimmatlanib ketdi degan. Ya'ni o'zini narxidan, qadridan. Endi bu boshqaruvchisi-da, uni qadrini undan yaxshi hech kim bilmaydi-da. Endi u aytsa-ki, aksiyalarim qadri narxidan ko'ra past, narxidan ko'ra past desa, albatta hamma sotishga tushadi. Bu masalan bari qaysidir ma'noda manipulyatsiya. Manipulyatsiya kimdir shaxs manipulyatsiya qila oladigan bozorlarda qatnashadigan bo'lsangiz, o'sha shaxs o'zingiz bo'lganingiz yaxshi-da. Bo'ladi-yu, ochig'i haligi o'zimni qo'limda rivojlantirish va rivojlanishini qanaqa rivojlanadi, qanday foyda beradi, nima qilsam nima bo'ladi, qanday ta'sir ko'rsata olaman deydigan biznesmen uchun unaqa narsalarga uchish menimcha nafaqat anaqa, men aytaman tadbirkor sifatida u ahmoqlik. Aynan shu Elon Musk. Endi bu yerda bozorni o'sha boshqizayotganingizda boshqaruvchilari katta foydada bo'yapti-da baribir ham. Masalan, Musk chiqyapti-da, biz Tesla'ni ertaga Bitcoinga sotamiz desa, Bitcoin birdaniga ko'tarilyapti, o'zining Bitcoinlarini sotib olyapti. Keyin to'xtatdik desa tushib ketyapti. Keyin unga chiqishyapti, aytishyaptiki, mana shunaqa qilib sen Bitcoinning qadrini ko'tarsang, Bitcoinni agar ishlab chiqarishda miningida juda katta elektr quvvati ketadi-da. Masalan, bugungi kunda miningga men yaqinda qaysidir jurnalda o'qidim. Chunki narx hozir aytganingizdek baland bo'lib ketgani uchun Bitcoin mining uchun Argentina, Filippin birga qo'shilganda qancha elektr ketkazishayotgan bo'lsa, ikkita mamlakat shuncha elektr ketayotgan ekan dunyo bo'yicha. Bu narsa nima degani? Ekologiyani buzilishi, demak o'sha neft, ko'mir, boshqa narsa yoqilib, o'sha elektr quvvati topilyapti-da. Keyin unga o'sha ekologlar juda katta kritika qilgani uchun Elon Musk aytdiki, yo yo yo, Bitcoinni to'xtataman, o'zim ham olmayman, sotaman dedi. No. Keyin yana gupillab tushib ketib, g'alati g'oyalarga siz plizi tikib yuragingizni hovuchlab o'tirishi nima kerak bor o'zingizda agar g'oyalaringiz bo'lsa, to'g'rimi? Shu suhbatimiz masalan boyagi gap bor, agar biror nimani yaxshi bo'lishini, yaxshi o'xshashini istasang, o'zing qil deydi-yu. Shunga yaqin boryapti-da, ya'ni hozir bundan oldingi mavzularimiz ham, oldingi bizneslar ham masalan o'sha bu intervyuga tayyorgarlik ko'rishda shunaqa xulosalarga keldim. Bir nechta xulosalarga, masalan, Korzinka o'zi faoliyatini ustida faqat siz turasiz, siz shug'ullanasiz. Ya'ni yotsangiz ham, tursangiz ham uni kelajak haqida o'ylaysiz. O'shaning uchun ham bu o'xshayapti. Yo'q, nafaqat men, bizani jamoa bor. Jamoa, to'g'ri, to'g'ri. Keyin bor masalan. Yo'q, xodimlar, masalan, to'g'risi
ertalab anaqa endi hamma hali vaqtli turishimni biladi. Masalan, kechasi bitta fikr kelib qolsa ham yozib yuboradi. Ertalab to'rda o'qiyman. Qachon ko'rsangiz menga qo'ng'iroq qiling deb yozgan bo'ladi. Zang qilsam, ani masalan, mamlaka xalqisichi deydi. Masalan, menga yoqadi. Hech qachon arzinkadagi narsa bitta meni yoki mamnam ukammi ikkita odamni kallasiga sig'ib buni rivojlanadigan narsa emas deb. Bu hozir mana 5000 ta odam bo'lsa, kompaniyamizdan ichki ijtimoiy tarmoqi bor. Tizimi o'sha masalan, o'tda ham juda ko'p anaqa g'oyalar obsudzeniya qiladi. Xuddi anaqa Facebook kopiyasi qilib qilyamiz. Faqat korxona shu 5000 ta xodimimiz bo'lsa, 5000 ta odamni o'sha yerda login paroli bor kirib, fikrlarini bildirib, o'sha bahslarda qatnashib va hokazo. Bu juda ham katta anaqa imkoniyat. Muncha odamni fikri biznesingiz haqida bo'lsa. Necha soat uxlaysiz bir kunda? Har xil o'rtacha olib qarasangiz, 5-6 soat kammasmi? O'rganar ekan odam. O'zingizni qanaqa his qilasiz? Sog'lig'ingizdan qanaqadir qilaringiz bormi? Yo'q, shikoyatlarim. Ha, shikoyatlaringiz. Doktorga kelganda o'zimni his qilmoq hozir. Yo'q, shikoyatlarim yo'q. Yillar davomida bo'lgani uchun odam shunaqa o'rganar ekan. Men bilmayman, yana bir anaqa odatim bor. Mana shu samolyotlarda uchsam bormi? Shu masalan, samolyotga uchib, shunda samolyot ko'tarilgan zahoti uyquga ketamanda shu. Voy, zo'r ekan. Любой payt bor-u, hamma anaqada yoki bir masalan poyezd yo avtobusda shaharma shahar yursam boshqa qisi masalan anaqa bilaman men hayron bo'laman u anu normativdan tashqari masalan o'sha kechasi 5-6 soat uxlasam ham ertalab turib samolyotda uchadigan bo'lsam yana 3 soat uxlayman bo'ladi yaxshi odat ekan shunaqa ko'pchilik samolyotda uxlamaydi va 5 soatlik yo'l bo'lsa 5 soat o'tirib ketish kerak menda qanaqa bir anaqa bor masalan yaxshi anaqa bo'lsa kerak shu anaqa telefon bo'lmaydi, u bo'lmaydi, bu bo'lmaydi bo'ladi. Odam qanaqadir keyin yana bitta narsa samolyotda bo'lsangizchi, nima deydi, havolingiz ham, hayotingiz ham o'zingizning qo'lingizda emasdi. Kimgadir ham haligi vakolatni topshirib qo'ygandi. Shunda bo'shashasiz. Qatti nima hodisa bo'lsa ham siz uni nima deydi, unga yordam bera olmaysiz. Uni hech qanaqa hal qila olmaysiz. Shu vaqt faqat o'zingizniki, shuning uchun shu narsa menimcha odam bo'shashtirsa kerak. 2020 yilda YouTube'dagi Big Money kanaliga bergan intervyuingizda har oy supermarket tarmog'ida 3 million chek yopilishi va har bir chek o'rtacha 12 dollar atrofida bo'lishi haqida gapirgansiz va agarda umuman misol uchun qanaqadir xomchotlar qilsangiz, umumiy supermarketda bir oylik daromadini tasavvur qilishga ega bo'larmiz balki. Вот Zafar Hoshimov o'zini oylik daromadi qanaqa? Osam, masalan, men oylik olaman. Kompaniyamdan oylik olasiz. O'sha Big Money deyotganman kompaniyada oyligimni. Shu korxona kimnikidir ham bo'lsa-chi, uni va o'sha odamni cho'ntagi birdek ko'rinadi-da. Bu unaqa emas. To'g'ri. Masalan, agar qaysi ma'noda tushunarsiz, masalan, agar aytsangiz mana men Korzinkadan dividend olmayman. Chunki aytaman, u puli o'zini rivojlantirishga ketyapti, masalan, men undan anaqa. Lekin men o'sha yerda vaqt bag'ishlayman, o'sha uchun korxonadan o'zimga oylik qilganman. Xuddi masalan, anaqa yana bitta gap aytaymi? Kompaniyamda xodimlar bor, oyligi mendan katta. Kompaniyamda xodimlar bor, oyligi mendan 2 barobar katta. Anaqa emas, ukam emas, qarindoshim emas. Kompaniya bu xuddi hali tug'ib balog'atga o'stirgan bolangiz dedi, masalan, uni puli sizni pulingiz emas. Endi mayli, bu balki o'zbek oilalari uchun anaqa nima deydi, to'g'ri keladigan misol emasdir, lekin umuman boshqa. Mana qarang, yuridik shaxs degancha xuddi o'shunaqa huquqi, mulk huquqi va hokazo bor narsa-da. Undan masalan, bizda endi to'g'risi, hali korxona ochdim, tadbirkor bo'ldim deydi, uyiga kerak bo'lib qolsa, shatta korxonani pulidan olib masalan, sement oladi, beton oladi, o'ziga uy qurib oladi, kerak bo'lsa olib mashina oladi va hokazo keyin biznes o'tirib qoladi. Sizni qilmaysiz. Yo'q. Masalan, korxona men emas. Men korxona bu o'sha 5000 ta odamni bugungi kunda 5000 dan ortiq odam ishlayapti, o'shalarni rizqi anaqasi. Ya'ni men o'sha yerga xizmat ko'rsatsam, men o'sha xizmatimni narxini qilish mumkin. Meni korxona sohibligim u ikkinchi darajali gap. Masalan, o'sha korxona qachondir foyda qilib, u foydasini masalan biznesga emas, aytaylik bo'ldi, bizga pul ko'payib ketdi. Mana shu pul biz korxona uchun anaqa rivojlanib bo'ldik. Shu pulni mana
kelinglar, hali hissadorlarimizga to'laymiz deb korxona qaror qabul qilsa, ana o'shanda u pul o'tiladi. Uni masalan o'sha dividenddan olinadigan solig'i to'lanadi va hokazo qilib keyin u olinadi. Masalan, meni xolimda hatto boshqa joydan olayotgan dividendlarim hozir tikyapman korzinkaga. Chunki rivojlanishimiz juda jadal pul yetishmaydi. Nima deydi? Men hozir gapirsam qanaqa haligi kimdir kulguli boshqa qiladi. Masalan, aytishadi, men mamnaqa narsa uyda olish kerak edi, u bu. Men aytaman, 3 kun qoldi oyligacha chidab turinglar deyman. To'g'risida. Endi masalan, men hozir gapiraman, mana buni farzandlarim ko'ryapti, oilam ko'ryapti, to'g'rimi? Masalan, ularni oldida endi yolg'onchi bo'lish uchun gapirmayapman. Haqiqatdan shu gaplar bo'ladi. Uni buni olishimiz kerak, buni qilishimiz kerak. Men aytaman, mana oy boshida hozir tushsin pul, anaqa hozircha endi bir amallab turinglar deyman. Shu mamnaqa narsa bo'lmaydimi? Masalan, korzinka boshqaruvchisiga telefon qilib yoki bosh buxgalteriyaga telefon qilib, Mirabad Avenue da 5 xonali kvartira olib qo'ymoqchiman o'zimga. Dogur so'raylar, o'tkazib qo'yinglar, shu yerda o'tkazib yuboringlar degan narsa umuman bo'lmaydi. Конечно, anaqa bo'ladi. U masalan, realni korxonaga nisbatan xiyonat bo'lardi, bo'ladi unaqa qilsangiz. To'g'rimi yo'qmi? Mana o'zingizda. Mana u masalan, hozirgi nima? Magazin qurish o'rnida Mirabad Avenue'da menda 5 xonali kvartira bo'larmidi? Uni puliga masalan, 1.5 ta magazin qilib, u yerda 100 ta odam ishlab, hali aytganingizdek, kunida 3000 5000 ta xaridorga xizmat ko'rsatib, har biri o'sha o'rtacha 10 12 dollar qoldirib, masalan, ana biznes koridorida bo'lsangizchi, anaqa umuman matematikangiz o'zgaradi. Men bitta anaqa aytaman, 40 yoshga to'lganimda rasa sportivniy mashina olaman deb anaqa qilardim, orzu qilardim. Keyin 40 yoshga to'lganimda haqiqatdan bitta sportivniy mashina oldim. Mercedes oldim, ish qilib juda zo'r anaqa to'g'risi bir necha oy uyda anaqa qildi. Lekin to'g'risi yana bitta narsa bo'ldi. Men haydab chiqsam, hamma xuddi haligi bo'ladi-ku o'sha payt endi bu hozir 13 yil oldi. Ana ko'chada xuddi hali akvariumda yurgan ana dekorativniy balig'ga o'xshaysiz-da, hamma qaraydi-da, kim anaqa u payt hali qoraytirib ham bo'lmasdi oynani bo'ladi-ku. Bir ikki chiqib o'zim haligi qaniqroq jixjolat bo'lib qildim-da, keyin sira sotib yordim. Siz sotib olishni juda xohlagan, lekin bunga qurbingiz yetmaydigan narsa ham bormi? Bor, masalan, hozir ham mana ko'p narsalarni masalan, biznesimiz uchun o'ylaymiz. Masalan, anaqa shaxsiy iste'mol uchun unaqa narsa yo'q. Anaqa, mana siz aytganingizdek, haligi millionli yaxta yoki haligi o'zimga samolyot olish unaqa fikrlarda anaqaman. O'zi umuman men o'ylaymanki, u biznes ham iqtisodiy jihatdan ham bema'nili shaxsan men uchun nimaga hamma uchun ham menda o'ylayman eng boy odamlar uchun ham masalan o'sha yaxta yo anaqa olish bunda olib qarasangiz ana nima deydim utilizatsiya ya'ni ishlatish unumi o'sha narsalardan juda kamda endi Fransiyaning haligi janubiga borsam katta o'sha anaqa marinalarni ko'rganimda haligi bir gidimiz mana bu palonchiniki mana bu pistonchiniki deb hali yaxtalarni ko'rsatyaptida haligi hamma anaqa qilib yotibdi so'rasangiz yil 12 oy o'sha yerda pirchalda turadi bu qaydamaydi ham to'g'risida endi isrofi bormi deymanda uni ham uvoli bordir вот o'shaning uchun masalan men u narsalarga anaqa qilmayman lekin shaxsiy iste'molimda men voy men buni olardim uni olardim degan narsa yo'q chunki men o'ylayman juda ham qimmat narsalarga qiziqmayman masalan anaqa lekin men biznes jihatida masalan agar hozir mana yana paloncha pul bo'lsa yo pistoncha pul bo'lsa nima qilardi desam men planlarim ko'p umuman hayotingiz davomida qo'lingizga ushlagan eng katta pul miqdori qancha anaqa bez kommentariy okey masalan aynan shu savolimiz davomi sifatida intervyuingizda aytgansiz yoshlikdan misol uchun hamma bola kabi kosmonavt bo'lishi uchuvchi bo'lishi xohlaganmiz hatto mana aytdingiz guvohnomam ham bor uchuvchilikka dedingizda kosmosga uchish bo'yicha hech o'ylab ko'rmadingizmi yo'q o'ylab ko'rganman anaqa endi hali ham juda qimmat omez degan bilasizmi anaqa благотворительный лотерея бор haligi yo'q uni bilmas ekanman omez degan anaqa ya'ni o'shandan lotereyadan tushgan pullar xayriya jamg'armasiga yuboriladida o'sha yerga masalan xayriya jamg'armasiga pul bersangiz sizga ular xayriya jamg'armaga anaqasiz berasiz
xayriya sifatida. Sizni lotereyaga qatnashish imkoniyatini berishadimi keyin? Ular lotereya yuborishadi sizga. Virgin Galaxy'ga anaqa Richard Branson o'sha xayriya jamg'armasiga 2 ta bilet berganda. Bular o'sha xayriya jamg'armasi aytganki, kim bizaga masalan xayriqsa 100 dollar yuborsa, ish qilib o'shanga qidib umidvor bo'lib yuborib qo'ydim. Ko'ramiz. Adashmasam Virgin'da hozir 5 million dollarmi shunaqa? Yo'q. Virgin Galaxy 200 ming dollar menimcha. 200 kosmosga uchish. Ha, 200 ming dollar siz baholashingiz mumkin bo'lgan narsadan katta deb, ko'p deb hisoblaysiz. Nima deganingiz baholash? Ya'ni, boya aytdingizki, masalan, uchish haqida o'ylab ko'rdim, lekin hozir hali ham bo'lsa qimmat u 200 ming qimmat. Qancha miqdorga tushsa, okey, bo'ldi. Endi men shu o'zim tupulni o'tkazib uchsam bo'ladi deb hisoblaysiz. Masalan, hozirgi imkoniyatimga u katta. Balki 200 ming masalan unaqa katta bo'lmasa hali aytganingizdek pensiyaga chiqqanimda korxona rivojlanib bo'ldi endi dividendini olmani qani shu bir orzu-havosimni ham qilib qo'yib deb anaqa qilsam-da endi bo'ladi. Lekin mana bugungi kunda конечно unaqa pulni chalg'itgisi kelmayapti odam biznesdan chunki biznesimizda hozir ko'rsangiz juda ham raqobat va katta anaqasini nima deydi bir katta sprint yugurishi startda turamiz-da hozir sezsiz mana konkurentlik kiryapti, raqobatlar kiryapti. Masalan, hozir bilasizmi, faqat 200 ming dollar emas, 1000 dollar vaqtida joyiga qo'yilgani rol o'ynashi mumkin. Masalan, haligi urushda har bir patronni puflab, quritib, anaqa olib yurasiz-u, o'shunaqa narsa-da bu. Sizni to'g'ridan-to'g'ri raqobatchingiz hisoblangan makro supermarket tarmog'i rahbariyati bilan aloqalaringiz qanday? Yaxshi. Kasbiy professional raqobatchi sifatida qaragadir adovat bilan qarash. Adovat aniq raqobatchilikka raqobat bor, lekin adovat yo'q. Raqobat deganimizdan ham juda ham kuchli raqobatchilik hali bozor u darajaga yetib kelmagan. Chunki bilasiz, masalan, bu narsani men aytganman, uni ham ko'p intervyularda hozirgi kunda masalan, Makramdan bizani birlashtirsangiz ham 5-6% bo'ladi butun qanaqadan. Aytaylik endi katta dengizda aytaylik 2 ta kichkina qayiq chiqib suv talashmaydi-yu. Endi shunaqa-da. Endi bora-bora masalan bular rivojlanib boshqa qilib marketda ham hali bozorda saturatsiya bor-da, qandaydir anaqa masalan Amerikada supermarketlar yo mana Yevropada, Fransiyada 92% odamlar oziq-ovqatni supermarketlardan olar ekan. Bu degani o'sishga joy qolmadi-da. Ya'ni ular masalan yana o'ssa, yana masalan 2% o'sar balki. Endi baribir haligi aytaylik ananaviy savdo ham bozorchalar ham yarmar ekan. Bizda masalan hamma masalan bizni Havas, Makro anaqa hammani birlashtirib ana qisi bir 10%ga yetmaydi. Ya'ni hali ashaddiy hali bir-birini hali yomon ko'radigan raqobatchiligi hali ancha bormi? Bozor ancha bo'sh. Bozor ancha bo'sh. Shuning uchun tezroq va ko'proq filial ochayapti. Albatta, chunki albatta biz hali nima deydi, egallanmagan joylarni beginilik qilib egallab olmasin deb endi bu biznes qoidasi. Sizda biror bir amaldor bilan manfaatlar to'qnashuvlari, muammolari bo'lganmi? Yo'q. Yo'q, bo'lmagan. Bo'lmagan. Qachon juda ham qo'rqqansiz bo'lganmi shunday voqea? Voqea emas deylik, o'zida shunaqa qilsak. Insonmiz, har doim qo'rqamiz, qo'rqqan paytlarimiz bo'ladi albatta. Ammo o'zi umuman muammoli vaziyatlardan qanday chiqib ketishga harakat qilasiz? Siz kompromissga boradigan insonmisiz? Umuman men o'ylaymanki, men o'zi ochig'i endi ko'pchilik aniqla aytishadi, muzokarachiman. Har doim o'ylaymanki, ikki tarafi manfaatlari to'qnashib turganda ham o'shalarning manfaatlari tutashadigan joylar ham bor-da. Bu narsani faqat savol-javob, muzokara orqali erishasiz bu narsaga. Chunki masalan, haligi bor-ku, ana dilemma haligi bir apelsinni talashsa ham kimdir haligi pochoq deb talashadi, kimdir ichi deb talashadi-da. Ular agar bir-biriga savol bera olsa, biri pochoqni olib, biri uni olib, hamma nima deydi, haligi win-win deydi-yu, hamma xursand bo'lib tarqalishi mumkin. Lekin ko'pida odamlar shu narsada ichkariga kirib, u muammoni mazmunidan ko'ra anaqa pozitsiyasi, men ustun kelamanmi, sen ustun kelasanmi deb talashishadi. Va holanki,
pozitsiyalarimiz manfaatlarni anaqa qilish kerak, ustida ishlash kerak. Hech sizda bir siyosiy ambitsiyalar bo'lmaganmi? Masalan, oddiy bir amaldor, davlat amaldori sifatida. Yo'q, men yana anaqa aytaman, o'zi umuman o'ylashim bo'yicha, masalan, hali tadbirkorlik mafkurasimdan siyosat mafkurasi juda har xil narsa. Masalan, men o'ylayman, mana yaxshi siyosatchi tadbirkor bo'la oladimi desiz, bilmayman. Lekin men yaxshi tadbirkor siyosatchi bo'ladim desam juda qiyin deb bilaman. Tadbirkorlik mana boshqacha masalan hal qiladi. Men anaqa Tramp anaqasidagi kuzatganman-da. U hali tadbirkor sifatida boshqargisi keladi. Tadbirkorlik konsensus qidirmaydi. Tadbirkorlik umumiy yechim qidirmaydi. Tadbirkorlik boshqa odamlarni manfaatlari boshqa emas. Masalan, o'zi to'g'ri bilgan narsani dadil qilgisi keladi. Bo'ladi-yu. Masalan, hali uni yo'lidagi masalan qandaydir hali demokratik mezonlar yo protsesslar ular uchun ortiqcha byurokratiya bo'lib ko'rinadi. Men o'ylayman, uni umuman eplolmasdim ham. Men to'g'risi tadbirkorlikni bilaman, tadbirkorlikni ham chakana savdosini bilaman-da. Boshqa narsaga hozir masalan urinish menga kechiroq masalan to'g'risi o'rganga ham kelmayapti. Ikkinchi tarafdan endi qo'limda ishim bor, tushunadigan narsam bor, tushunmaydigan narsam bilan nima qilaman shug'ullanib. Qaysi chet shahrida o'zingizni yaxshi his qilasiz, yoqadi yoki o'zam sizga nisbatan o'ziga sevgi uyg'ota oladi shahar? Men ko'p shaharlarga boraman, ko'p shaharlar menga rostdan yoqadi, turist sifatida. Men o'zimni sinaganman, shu 2 haftadan ortiq bo'lib qolsam, hamma yerda siqilib ketaman. Masalan, ko'p, masalan, bunda olib qarasa juda ko'p shaharlar bor. Yaxshi, masalan, o'sha bormagan shaharingizga borishingiz juda qiziq-da. Qiziquvchiman-da, qanaqaligi, nima bunaqaligi, tarixi, boshqasiga qiziqaman-da, keyin o'shaning uchun masalan, deyarli birovlar o'ylamagan joylarga ham menga masalan borib yoqadi. Masalan, Kamchatkada borganman, o'shatlarni aylanib, ana qilib to'j borib, unda turadigan bir tuzura ateli ham yo'q-da endi. Men hammasi hali u sayyuz paytdan qolib ketgan anaqalar. Lekin meni hozir so'rasangiz, eng qiziqarli sayohatlarimdan biri deb bilaman-da o'shani. Yo'q, keling, masalan, siz bo'lgan barcha shaharlardan top 3 taligini aytamiz. Sizni hayron qoldira olgan, hayron qoldiradigan hammasida bor biror narsa, huzur topib, mazza qilgan anaqa Madina shahrini juda yaxshi ko'rganman. Lekin rasta haqiqatdan ham jib ana huzur topadigan endi hali Makkada vazifa, anaqa mashaqqatlari, boshqalari bo'lganda ham, lekin mana men Istanbulni yaxshi ko'raman. Men anaqa bir marta Rimga borganman, juda yoqqan. Boshqa mamlakatda yashash haqida o'ylamagansiz? Yo'q, endi qanaqadir payt o'ylaganman, lekin ochig'i tushunganman, unaqa unga qodir emasman. Yaqinda adashmasam shu yili siz Gruziyada bo'ldingiz. Qanday taassurotlar bilan qaytdingiz? Bunaqa savol beryapman, agar masalan siz Italiyada bo'lganingizda bunaqa savol bermasdim, chunki Gruziya baribir bizga endi biz bitta sobiq ittifoqdan chiqqanmiz, shuning uchun qandaydir bir o'zingizga bir xulosalar bermadimi? Gruziya menga yoqdi. U ham juda ham qiziq, juda ham hali o'ziga xos madaniyat va tarixga ega mamlakat va albatta masalan u yerda bo'lgan islohotlar va erkinliklar miqyosi masalan u ham juda ham menga bir qandaydir ajoyib ta'sir qildi, chunki Gruziyani masalan en yana bitta tarafini ana qildim, Gruziya baribir korrupsiyani yutganligi, aytaylik sanoqli yillarda korrupsiyani yengganligi men uchun juda ham aniq, ya'ni mana deyarli masalan bor, endi men bilmayman qaysi ham koridorlarda balki hali ham bo'lishi mumkindir imkoniyati, lekin odamlar hayotida chakana hayotda masalan korrupsiya yo'q, bu to'g'ri. Sovet ittifoqi qulaganda men 23 yashar edim-da, ya'ni ancha ongimni tanigandim. O'sha payt masalan eng korrupsiyaga botgan mamlakatlar ichida Gruziya deyilardi. Hali o'g'irlar ham o'sha yerdan edi, hamma anaqa Gruziyada shunaqa haligi mana shu korrupsiya to'g'risida nima anekdot bo'lsa gruzinlar to'g'risida bo'lardi-da. Hali bittasi borib Tbilisida remen taqib yurgan ekan, GAI to'xtatibdi. Remen taqib olmadim, ne to'xtatyapsiz, yechib tashla, nima qilasan, pozoritsa qilib 3 so'm yo'qmi degan ekan-da. Mana shunaqa anekdotlar aytishardi, shunchalik Gruziyada hali chakana
korrupsiya baland deyishardi. Mana aytaylik, ani qisqa bo'lar ekan u deydi. Sizmi masalan, mana shu narsa meni juda ham ana qildi. Ikkinchi narsa odamlarning shaxsiy erkinliklari. Bu narsa ham bir qandaydir men o'sha ko'rganim bo'yicha olqishga sazovor. Hali Gruziyani kimdir mana ijtimoiy tarmoqlarda himoya qilib yozsa, kimlar drama ana qiladi. Boruvdi, hech qanaqa anaqa emas, ular ham hali kambag'al ekan, u ekan, bu ekan. Men endi shu narsani bir Gruziyada borib, shu narsani mulohaza qildim deb. Erkinlik odamlarni hali boy qilib yormaydi. Gruzinlar masalan, aytaylik, mayli, iqtisodiy sharoit ancha yaxshilandi shu reformalar orqali. Lekin bu degani ularni hali boy bir hali yevropeyiz qilib qo'ydi, ular hali puli ko'payib ketdi deb. Lekin erkinlik ham anaqa uchun berilmaydi. Nima deydi hali boy bo'lish uchun emas, erkinlikning o'zi bir qadriyatda. Yana bir savolim, so'nggi 4 yil davomida yuz bergan eng yaxshi 3 ta ijobiy o'zgarishni sanab berishingizni xohlagan bo'lar edim. Menimcha eng birinchisi haqiqiy erkinlik. Masalan, to'g'risi mana o'tirib sizdan suhbat qilamiz, fikrlarimizni dalil to'g'ri gapiramiz, to'g'rimi? Masalan, bu narsa juda ham katta ne'mat, ko'pida ana qilinmaydi. Endi biznes sifatida bu narsa albatta biznesdagi erkinlik mana 4 yil endi to'ldi, konvertatsiya ochilishi, masalan, undan ham afzal narsa masalan, hali qo'rquv to'g'risida aytdingiz, qo'rquv yengilish. Masalan, ochig'i o'sha paytlarda qo'rquv bo'lganmi degan savolingizda albatta bo'ladi, masalan, odamda bo'ladi, boshqa bo'ladi. Ko'pchilik to'g'risman, men 2 yil armiyada bo'lganman, masalan, u qiyinchilik ko'rganman desam bo'ladi. Masalan, erkimizni boshda bori ko'z ko'radi, o'zingizga anaqa qilmaysiz, o'zingiz uchun qo'rqmaysiz, o'zingizga rahmingiz kelmaydi. No, masalan, hali bolni katta qilyapsiz, masalan, anaqa ularni holi nima bo'lar ekan deb o'sha hali biznes qilib yurganingizda hali uydan bismillah deb chiqib o'ylardingiz-da, masalan, mayli menga bir narsa bo'lsa, men endi boshga tushganda ko'z ko'rar, nima bo'lsa bo'ladi. Bularga qanaqa bo'lar ekan deb odam qo'rqardi-da, shu anaqalarda. Ota-onangizni anaqadan qo'rqasiz, masalan. Hozir unday his qilmaysiz. Yo'q, hali yo'q. Nima deb o'ylaysiz? Faqat siz his qilmayaptimikinsiz yoki shu davrdagi boshqa odamlar ham ancha anaqa? Biz hammamiz hali nima deydi, hamjamiyatlidimi? Men masalan bir qandaydir bir klubda yashamayman o'zim. Men masalan biznesmen o'rtoqlarim bor. Xuddi o'sha o'rtoqlarimizdan biriga masalan o'sha payt yuragimizdan xo'shlab turganmiz. Hozir bu qo'rqish yo'q-ku. Ularda ham yo'q ular. Albatta, yo'q va nafaqat masalan yosh tadbirkorlar masalan u yo, to'g'ri, masalan hozir ana Kunora masalan to'g'risi palonchini olib ketib qolishdi, pistonchini qamab qo'yishdi, pistonchi qochib ketibdi, pistonchini anaqa qilishibdi, ushlab qo'yishibdi. Hozir ushlab o'tirishgan ekan, qarindoshlar pul yig'ib yurgan ekan. Bu narsalar har bo'lgan gap bu. Uchinchisi, men tadbirkor sifatida men o'ylayman, hali biznes ma'lumotlarini ochiqligi. Masalan, mamlakat qanaqa rivojlanyapti, qancha zaxirasi bor, qancha qarzi bor. Hozir o'balarga qarzi ko'payib ketibdi. Anaqa tillasi kamayib qopdi, ko'payib qopdi, boshqa deyishyapti. Lekin masalan shu narsa noma'lum edi. Masalan, rejalashtirayotganda, masalan, keyingi yil qanaqa soliq bo'lishinichi yanvarda uyg'onib bilardik. Har 10-chi, 5-chi, 10-chi yanvarda chiqardi bu yilgi soliqlar. Hamma narsa masalan hali bittada ko'rib chiqilardi 1 yil uchun. Keyin 1 yil uchun duomizi yo'q. Yil ichida yana o'zgarib turishi mumkin edi. Iyundan unga qo'shildi, bundan ayrildi va hokazo va hokazo bor. Shunchalik hali aniqi yo'q edi. Ikkinchidan umumiy makroiqtisodiy statistikalar. Masalan, mana ishsizlik hozir aytilyapti, masalan, kambag'allik so'zini o'zi kirgani. Oldin kam daromadli deyilardi, kam daromadli qatta u chegara hech kim bilmasdi-da endi kam daromadli. Necha foizi kam daromadli? Hech qachon aytilmasdi. Mana ushbu loyihamizda Nikita Makarenko bilan, jurnalist Nikita Makarenko bilan bo'lgan suhbatimizda endi u yerda asosan biz so'z erkinligi, jurnalistika haqida gaplashganmiz. Men o'zim jurnalistman va o'zim tanamda his qilaman bu narsani. Masalan, boya aytganingizdek, ommaviy qo'rquvni yo'qolgani, umuman jurnalistlar uchun hamda, masalan, biz oldin faqat haligi ijtimoiy qo'rquv masalan, mana hozir ijtimoiy anaqalarni qarang, hamma fikrini qo'rquv yozib, masalan, o'sha yerda Nikita ham aytgandi, agar hozir gaplashayotgan mavzuyimizni biz
6 yil oldin gaplashganimizda sen ham bo'lmasin, YouTube kanaling ham bo'lmasdi deb hazillashib gapirdi-da. Lekin o'sha yerda bir fikr bergandi. Masalan, ha, yaxshi, 2016-yil, 2017-2018-yil juda ham biz uchun jurnalistlar uchun bir dahshatli bir davr bo'ldi, qochilishlar ma'nosida. Lekin o'sha 2020-2021-yillari shu menda ba'zida shunaqa xayollar o'tib qoladi. Orqaga qaytyapmizmi? Aynan so'z erkinligi masalasida degan fikr uyg'onib qoladi degan fikr bergandi. Men sizga savol bermoqchi edim. Aynan biznes bo'yicha, ya'ni sizning umidlaringiz bundan bu yoqqa kattaroq, to'g'rimi? Ya'ni keyingi 5 yil, keyingi 10 yil. O'sha savolingizga, o'sha Makarenko so'ziga ham aytayotgan narsam, bilasizmi, bir qiziq narsa bor-da, masalan, men matematik sifatida aytaman. Mana bunaqa graf bor, masalan, o'sish va hokazo. Mana haliga ana to'yinish nuqtalari va hokazo-da, masalan, men sizga aytayotgan mana Fransiyada roznitsa, masalan, eng uzoqimdan 10% ham o'samaydi-da, endi o'sha tamom, ya'ni anaqa kvartal rivojlangan. Hozir bizda, masalan, mana shu oxirgi 5 yildagacha haqiqatan haliga nima deydi, nafasingizni olib qo'yadigan tezlikda o'zgarishlar bo'ldi-da. Masalan, shu erkinlik sohasi ham, mana iqtisodiy erkinlik sohasida ham. Yana bitta narsa bor, mana bu narsani aniqlayman, bu juda ham ko'p ana xato. Past o'rinda bo'lganda bu erkinliklar. O'sha tez ko'tarilganda tezlik katta bo'ladi. İkinci taraftan biz ham o'sha tezlikning narkomani bo'lib qolamiz. Ya'ni o'sha o'zgarishlar shu darajada jadal bo'lurishi, xuddiki shu jadalda endi ketaverish kerak edi. Masalan, u narsalar qilinganda aytaylik, u qadamlar osonroq edi, tezroq edi. Endi bundan keyin mukammallashadigan qadamlar og'irroq, iqtisodda ham, masalan, erkinlikda ham. Mana bundan keyingi bo'ladigan narsa, masalan, hali har xil institutsional o'zgarishlarni. Nafaqat masalan haligi yozgan narsasi uchun qamamma emas, ya'ni juda ham katta, masalan, anaqa, masalan, haligi sud mustaqilligi, boshqa huquq tartibot organlaridagi, masalan, qanaqa munosabatlarni chuqur, haligi nima deydi, madaniy tarbiyaviy o'zgarishi va hokazo, bu narsalar juda katta mavzularda va ular, masalan, to'g'risi haligidagi bizga anaqa menga qiziq bo'ldi. Mana hozir tushuntirib beraman. Mashinamda o'tiribman. Skoristini oldiga qo'ydim deb o'yladim-da endi, ana periodda men avtomatik skoristni oldiga qo'ydim deb o'yladim-da. Atak parkovkada turgan ekan, ya'ni hech qanaqa siljimagan. Shunda gazni bosdim. Gazni bossam boru, xuddi meni orqaga kimdir tortgandek bo'ldi-da. Keyin orqaga yo'q bosib yordim deb. Bunda qarasam, yo'q, parkovkada turibdi. Ya'ni meni kutishim hozir tezlashadi degandi-da ichimdan mashinada. Shunda tezlashadi desam, joyida turgan narsa ham orqaga tortgandek bo'ldi-da. Chumasa, demak, mana bizga, masalan, haliga juda ham katta tezlikda shu o'zgarishlarga bo'lib, shu tezlanishni aniq qilib qoldik. Endi shu tezlanishdan pastroq bo'lsa, biz uchun tormoz deb bilamiz-da. Lekin bitta narsa bor, bir narsa har doim ham bitta tekislikda bo'lmaydi. Bir xil narsalar osonroq bo'ladi, ular tez o'zgaradi. Bir xil narsalar bu o'sha jamiyat, masalan, davlat hamma birgalikda ischi yil, yilma-yil rivojlantirish kerak bo'lgan narsalar bo'ladi. Bu intervyuga tayyorgarlik ko'rayotganda, ya'ni yana o'sha Big Money'ga kanaliga bergan intervyuingizda bir umumiy kadrda bir kameraning orqasida Hasan yoki Husan aka Mamazayit bilan birini ko'zim tushganday bo'ldi. Ularni ham bizneslarni siz ma'lum bizneslarni moliyalashtirasizmi? Yo'q. Yo'q, moliyalashtirmaysiz. Ular bilan yaxshi do'stmiz. Bo'ldi, bu boshqa. Va endi o'zi yaxshi insonlar. Lekin anaqa yo'q. Nima sizni yig'lashga olib keladi degan savolga film deb javob bergansiz. Qaysi film sizni yig'lashga olib kelgan? Har xil, masalan, o'sha nima deydi, odam bilasizmi qanaqa? Emotsiyalar bu xuddi bizani ko'zaymaydi, masalan. Qanaqadir emotsiya ahvolda, qanaqadir o'sha nima deydi, nastroyeniyada turasiz, bir narsa ta'sir qiladi. Keyin, masalan, ertasiga qaraganingizda voy shu narsa ta'sir qilgan ekan kecha deysiz, lekin o'sha haliga aytadi-yu, voy ovqat shirinlaydi deganda qorning ochiydi-da deydi-yu. O'shanga o'xshagan narsa-da, ya'ni qaysidir ham anaqada. Ko'p filmlar, masalan, qanaqa bir ta'sirchan bo'ladi-yu filmlar, shular endi haqiqatdan odam ko'rsa, bir filmlar bor, shu hayajonini odamni ko'tarib yuboradi. Xatiko yig'latmaganmi? Xatiko ham anaqa, Xatiko ham ta'sirchan. Ko'p, masalan, anaqalar ta'sirchan. Zafar aka, ajoyib suhbat uchun rahmat kattakon. Rahmat kattakon. Rahmat.